Sınavların aktör sablanar. Termiz 24 uçubirlerden. Ha. Uzun ömrünü şu üniske bağışlayan, şu ilimge bağışlayan apamız. Hazırda ilgili etken, Surxondaryoda da ilgili etken İngilizce talab paxtalarının halasını aktör şu sablanar. 60 sentler oladigan bo'lsam, fermerlar mayli yarmini olsin, 30 sentler olsa ham ancha kayfiyati yaxshilanadi degan maqsadda men doimiy mana shu paxtalarda 60 sentler. Eng yil yomon bo'lganda meniki odam. Mana ingichkan mana o'zbek organik mahsulot yetishtirish bo'yicha har qanday ximikatlarni qo'llamasdan, demak, toza ekologik sof mahsulot yetishtirishga ko'proq urg'u beryapti. Tomchilar chiqsak, sug'orish namozasi. Sug'orish tizimini qilsang bitta kranik bilan ochiladi yopiladi. Bu tagidan nam bo'lgandan keyin o'tam bo'lmaydi. Yo'q, begona ot ko'karmaydi. Dorini ham gramma-gram xuddi og'ziga qoshiqlab yedirganda yeydi. To'g'rimi? To'g'ridan to'g'ri o'simlikka boradi. O'simlikka boradi, o'sim nuqtasiga. Lekin eng bir Turishni ham shunda biosinov qo'yamiz. Biosinov qo'yamiz. Mikroskopik qo'yamiz, birinchi keyin biosinov qo'yamiz. Sistemli dori, bizda zanjir hosil qiluvchi bagir ham, o'zimizdan olgan sepamiz bittagina. Ha, paxtagan tushar, 20 kun davomida o'zida zararli bagirni ushlab turadi. Xullas, bizlar o'zimiz qo'limiz bilan bor parodamizni ham yo'q qilib, hamma shu chekdan olib kelishga O'zbekistonning valyutasini yo'q qilish bilan shug'ullanyapmiz. Biz bo'lmasa nima uchun borib Yevropadan mol sotib olib kelishimiz kerak? Ko'pchilik mana salafan yopasizlar deydi, bu teshilgan salafanda. Bu barikda svejiy ushlaydi. Ha, 4-chi uch kun deyapti-da o'sha. Bu narvanda bir hafta 10 kun ransa bo'lishi mumkin. Asosisi barikda isrof qilib qo'ymaymiz. Mana bu yerda hozir o'sha kundan shuning uchun chopi beriladi. Nechidan nechidan uraydi? 5-chi kundan bu yerdan haftalarga bo'lib, mana bu qarama. Tabriklaymiz. Bayonlarimizdan boquvchilarimiz. Bu yerdagimi? Opa, chiqdim. Nima ketib qoladi? Nima ketasiz kelib? Qadir kamera kelib ketib qolmaydimi? Rahmat. Bu bastan